mamlakatimiz bo'ylab yashil makon umummilliy loyihasi doirasidagi tadbirlar qizg'in davom etmoqda har bir hududda turli tashkilotlarga biriktirilgan yashil bog'lar barpo etilyapti toshkent viloyatining bo'stonliq tumanida milliy gvardiya bog'i yaratildi bo'stonliq tumanida yaratilayotgan milliy gvardiya yashil bog'i bugun tizimdagi harbiy xizmatchi va xodimlar shuningdek ushbu hududda yashovchi aholini qadimiy urf odatlarimizdan biri bo'lgan daraxt ekishdek ezgu maqsad sari birlashtirdi mazkur bog'ga ko'cha tekishni milliy gvardiya qo'mondoni tuman hokimi shuningdek hududda joylashgan qo'shqo'rg'on mahallasi nuroniylari hamda faollari hamjihatlikda boshlab berishdi toshkent viloyatining bo'zstonliq tumani so'lim go'shalaridan biri bo'lib yashil makon dasturi asosida mana bizni hududimizda yana bir chiroyli bog' barpo etilmoqda bu bog barpo etilgan bog'ni biza shundoq tashlab qo'ymaymiz kelajagimiz bo'lmoq yoshlarimiz ham bog'ni asrab avaylashda o'z hissalarini qo'shadi kelajak yoshlarimiz uchun bir yodgorlik joy bo'lib qoladi 3 gektardan ortiq bo'lgan ushbu maydonga 7000 ming tup manzarali mevali bolib, ekish, va mevali daraxt ko'chatlari ekilishi mo'ljallangan bo'lib bugunning o'zida 2000 ga yaqin nihollar ekildi Etrof etish joyiski daraxt ekish obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari uyushqoqlik bilan olib borilib yurtimizni yashillikka burkashga barcha birdek o'z hissalarini qo'shdi.